Hozir siz videoda ko'rgan holat Toshkent viloyatining Parkent tumanida yuz bergan. Ijtimoiy tarmoqlarda aynan Cobalt bosib ketgan 7 yoshli bolakay vafot etdi degan xabarlar tarqalyapti. Aslida-chi, joriy yilning 18-oktyabr kuni soat taxminan 11:00 larda Toshkent viloyatining Parkent tumani hududidan o'tgan avtomobil yo'lining 57-kilometrida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Avtohalokatda 1986-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtomashina piyodalar o'tish joyidan yugurib o'tayotgan 2016-yilda tug'ilgan bolakayni urib yuborgan. Internetda e'lon qilingan ma'lumotlar o'z tasdig'ini topmadi. Rasmiylarning xabar berishicha, xayriyatki bolakay tirik. U ayni vaqtda shifoxonada davo muolajalarini olib bormoqda. Shuningdek, ushbu yo'l transport hodisasida ishtirokchi sifatida Damas rusumli avtomashina haydovchisi 1992-yilda tug'ilgan fuqaro ham qayd etilgan. Hozirda holat yuzasidan Parkent tuman ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlar tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli ota-onalar, voyaga yetmagan farzandlaringizni hech qachon nazoratsiz qoldirmang. Aks holda bolalaringiz yo'lga yugurib chiqib ketishi oqibatida ba'zi haydovchilar aybsiz aybdorga aylanib qolishi mumkin.